Mana, hurmatli tomoshabinlar, video съёмка mizni davom ettiramiz inshaalloh sizlarga. Ikkalasi ham birinchisiga bo'g'oz ekan. Simmental. Tomosha, mana ko'ringlarchi. Mana. Ikkalasi ham birinchisiga ekan. Mana. Boyga pulini nechi pul deyapmiz bularni? 100 million so'm deyapti. 100 million so'm. Kami bor. Ozgina. Ozgina kami bor. Bozor nechi pul berdi? Bozor mana shu deyapti. Bozor hali ikkalasi ham 8 oyga o'tgan, birinchisiga bo'g'ozlar. Hurmatli obunachilar, 100 million so'm kami bor deyishyapti ekan. Birinchi qorin, gap yo'q. Chiqib jonivor, qani? Gibrid sementallar. Ana. Ana, hurmatli obunachilar. Ana. Jonivor. Savdosi nechi pulga bordi boyaga bularni? 50 kam bor deyapmiz aka. Savdosichi? So'da 86 million. 86 million. 86 millionga bordi. Hurmatli obunachilar, 50 milliondan kam bor deyishyapti ekan. Lekin gap yo'q. To'kalari, durishlari ham bir ma'no narsalar ekan. 8 oylikdan bo'g'ozi keladi ham birinchisiga. Ana. Boyga ishqibozga nomer qoldiramiz, bormi yana bularda? Bor aka, hammasidan 97lik 205 84 84. 97 Mana shu lik. insonlar mos sotasi sotib ololmayapti aka. Buni ko'rsatib qo'y, mana shu nomer berganlarni. Ana gap. 205 97 lik 205 84 84. 84 84 ha? Gap yo'q. Bo'ldi. Tom marg'ilonga o'tib ketolmasin. Bo'ldi, bozorlarni berdin. Mana, hurmatli obunachilar, ko'raverasizlar. Bozor qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz. Bozor gavjum bugun. Bo'g'ozi bozor mana, yurib bo'lmaydi. Mana. 95. Nechi pul deyapmiz boyaga bularni? 95 million qildi. 95 million. Jupiga ya. Nechinchisi ekan bular? Birinchisi ikki. Ha, birinchisi. Mana. 95 million savdosi bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, 12lasini. Mana. 95 million. Baroda narsalar ham ko'p chiqdi bugun. Hamma gap yo'q. 95 million so'rab turishibdi hozir. Berilgan yo'q. Sharjon aka, banka 42 millionga savdosi bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, kommentariy olamiz. 42 millionga berilmayapti. 42 million. Ha. 42 million. Ustilari. Realniy savdo bo'lib turibdi, 42 millionga berilgan yo'q. 42 million. 42,5 ga chiqdi savdosi, 42 million 500 ga. Hurmatli obunachilar, 42 million 500 ga chiqdi, berilgan yo'q. Nechi pulga ketdi? 42,5, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 42 million 500 ga baraka bo'ldi. 7 oy. 7 oylik bo'g'oz mana, hurmatli obunachilar. 42 million 500 ga bob baraka bo'ldi, gap yo'q. Mana. Olganga ham, sotganga ham Xudo baraka qilsin. 42,5 millionga baraka. Gap yo'q. Dalish ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mayda kelyapti, savdo bo'la turadi. Berilgan yo'q edi. 95 million deyishyapti Roma ikkitasi. Savdosi nechi pulga chiqdi? Savdosi 130 millionga yo'q. Qanchaga? 135 million. 135 million, gap yo'q. Uchalasi savdo bo'lyapti ekan. Uchtasi 135 mi? Shuna deyishyapti, uchtasimi, ikkitasimi? Ikkitasi shekilli jonim. Ikkitasi. Hurmatli obunachilar, 92 millionga chiqdi mana bular. Boya 85 million, 100 million kam bor, litrozi 86 millionga savdo bo'ladi. 92 millionga chiqdi. Birinchisiga bog'da munojillanamiz mana. 92 millionga chiqdi mana. Jubiga 92 millionga berilmayapti hozir. Mana shu kelasi. Mana savdo bo'lyapti. 1,5 ming oldi, menga juda mol olgan ekan akasi. Pishdimi savdo? Savdo pishmayapti. Domlajon. Jupiga 92 millionga yo'q. Yaxshi. Savdo pishgan yo'q hali. Biz дальше davom etamiz. Bozorda bo'lgan katta kichik sigirlar serob chiqqanda xohlasa. Sekin ona bolalar tarafga o'tib ketamiz. Soyib aka, nechi pul deyapmiz buni? 60. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi aka? Sizimsiz? Janon sochimi? Nechinchi qorin bu Soyib aka? Ha? Birinchisi. Birinchisi. Mana, birinchisi bolasi Xunojin. Birinchi bola bolasi Xunojin. 60 million kam bor. Nechi pul savdo qilishyapti aka? Endi. Endi ha? 60 million kam bor. Savdo hali bo'lgan yo'q. Endi savdo qilishadi. Mana. Birinchi qorin bolasi Xunojin. Mana bolasi. Ishxonaga telefon nomeri qoldiramiz Soyib aka? 90lik. 362. 90lik 362 27 23. 27 23. Yeb ichishlar cho'tgadi xolos ha. Yeb ichishlarni ko'rarga beraveramiz deyishyapti. Javob deyishyapti. Mana domlacha ana. Birinchi qorin bolasi Xunojin. 60 million kam bor. Gap yo'q. Mana bu tarafga bo'g'ozlar yana hurmatli obunachilar. Boyga bu nechinchisiga ekan bu? Assalomu alaykum. Birinchisiga. Qanchalik bo'ldi bo'g'ozligi? Tug'adi 10-15 kun. 10-15 kunda 7 kunlardan. Hurmatli obunachilar. Birinchisiga. Ko'ringlarchi mana shu. Puli nechi pul deyapti boyga buni? Buni 55 deyapti. 55 million. Kami bor. Kami bor. Bozor nechi pul berdi? Bozor. Bozor buni 47 48 qildi. 47 48 qilishib turibdi hurmatli bozor. Bu ham sizlardanmi bu? Bu nechinchisiga? Bu ikkinchisiga. Bu ikkinchisiga. Bu qanchalik bo'ldi bu? Bu ham tug'adi. Tug'adi. Buni nechi pul deyapmiz buni? Buni nechi pul baho deyapmiz bunga? 70 million. Hurmatli obunachilar mana. Degan bu jonivor bu ham yirik narsa ekan mana. 70 million deyishyapti ekan buni. Mana. 70 million. Mana ostilari, hurmatli obunachilar. 70 million. Cho'q jonivor, cho'q. Cho'q. Yarim soatda shu yuribman bilan. Bunga nechi pul berdi bozor? Boy aka bunga sizga? 60 million. 70 million kam bor, 60 million qilishdi. Buni 55 million kam bor, 47-48 million qilishdi. Yeb ichanlarni ko'rarga beraveramiz, ha? Ishxonaga telefon nomeri qoldiramizmi? 91lik. 91lik 740 65 75 ha? Gap yo'q, bozorlarni bersin. Mana hurmatli obunachilar. Bunisi 70 million kam bor, bunisi 55 million kam bor. 47-48 savdosi bo'pti. Bunisi birinchisiga, bunisi ikkinchisiga. Gap yo'q. Yetuk bo'g'ozlardan. Mana. Maşallah. Ularga ko'rsatib o'tiramiz bozorlarning narxlarini. Boyga nechinchi qorin ekan bu? Uchinchisi bolasi? Xunajin. Uchinchi qorin bolasi Xunajin. Mana hurmatli obunachilar, uchinchi qorin bolasi Xunajin. Nechta tutga boyaga buni? Nechta tutga? 25 ta tutga. Gap yo'q. Uchinchi qorin bolasi Xunajin 25 ta tutga mana hurmatli obunachilar. Mana ostilari. To'ralar yildan butunadi xolos, ha? Pulini nechi pul deyapmiz? 60 million. Kami bor. Nechi pul bo'ldi ko'rdi savdosi? Endi qancha? 50 million. Yeb ichishlarni ko'rarga beraveramiz xolos, ha? Ishxonaga nomer qoldiramizmi? 91lik 91lik 654 1169. Boy aka rahmat. Bozor bersin mana. Zatloncha ish qo'llar bo'lsa, aloqa chiqib qolasizlar. Mana xolasi. 25 ta tutga gap yo'q. Mana yana. Ha, maşallah. Nechinchi qorindan ekan boy aka bular? Nechinchi qorindan bular? Onasi ikkinchi qorin. Bu o'rtadagi. Ha, onasi ham ikkinchi qorin. Bu ham ikkinchi. Uchinchisi. Bunisi uchinchisi. Bular ikkalasi ikkinchisi. Bolalari nima? Uchtasi bir joyda. Uchtasi bir joyda. Ozgina 1 metr oldiga tortib Xurshid. Emasmi? Bering. Nechi pul deyapti boy aka bularni? Mana. Bular bolalar bor. Mana bolalar bilan va domlachilar. Bu ikkitasi, ikkinchisi nari bittasi, uchinchisi ekan, uchinchi bolasi ekan. Bolalari nima boy aka bularni? Xunojon. Xunojon. Ikkalasiniki Novvoz, bunisi Xunojon. Bittasi bolasi Xunojon, narilarniki Novvoz ekan. Va domlachilar. Nechi pul baho aytyapti boy aka bularga? 60 million ozgina kam bor. Отдельно olsa mana 65 million so'm. Ha, отдельно 65 million. Hammasi bir joyga 60 milliondan kami bor. Bir joyga bo'lsa 60 milliondan ozgina kam bor. Ozginadan kami bor. Ishqobodagi nomer qoldiramizmi? Ha, qoldiramiz. 91lik. 91lik. 145 90 145 44 90. Nechidan sutga xohlasa bular? Endi 30 litrdan beryapti, 20 ta 25 taga beraveraman. Ha, 20 ta 25 taga ko'rarga beraveramiz ekan. Hurmatli obunachi, 30 litrdan beryapti ekan hozir. Gap yo'q. 30 litrdan beradi deyapti. Gap yo'q. Mana. Ikkitasi ikkinchi qorin, bittasi uchinchi qorin. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, gap yo'q. Oilda ekan. Mana. Ikkitasini bolasi Novvosha, bittasiniki Xunojon. Mana. O'ziga nima qilib ketgan mana. Mana hurmatli obunachilar, yana bolalardan video syomkamizni davom ettiramiz. Birinchi bolasi. Bolasi Novvos, yana bolasini turishlarini ko'ringlar. Bolasi ham enasini ham sigirlar turishlar bama'ni ekanligi mana. Mana. Sigirni to'liq ko'rinishi ana hurmatli obunachilar. Mana. Birinchi bola bolasi Novvoscha. Nechta sutga xohlasa? Suti nechta suti? Bolasini ortgan 20 ta beryapti aka. Bolasini ortgani 20 ta. Pulini nechi pul deyapmiz? Pulni 70 million deyapti, kam bor. 70 million kami bor. Mana hurmatli obunachilar. Lekin sigir bama'ni narsa ekan lekin. Yana. Bozor nechi pul berdi bunga? 66 million. 66 million. 66 millionga berilmadi. Yo'q. Qo'sha sotamiz xohlasa. Yeb icharlari cho'tkida xohlasa. Ha, yebchilar aybi yo'q. Mana. Mashalloh. Shu nomer qoldiraylik bo'lmasam. 99lik 99lik 018 008 0090. Ha, 008 0091. 0091 ha? Gap yo'q. Boyaga bozorni bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bilan aloqa chiqib ko'rasizlar. Zo'r narsa ekanligini sigir. Birinchi qorin bolasini ortgani 20 ta sutga, ham bolasi buqacha. Gap yo'q. Bu baraka bo'ldi shekilli bu. O'sha savdoni orqasida turibdi. Ko'psha. Baraka bo'ldimi boyaga bu? Hali baraka bo'lgan yo'q. Mayli. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Boyaga nechinchi qorin ekan bu? Bolasi? Novvoscha. Birinchi bola bolasi Novvoscha. Mana. Hurmatli obunachilar, birinchi bola bolasi Novvoscha. Gap yo'q. Nechta suti bor boyaga buni? 10 ta sutga. Ko'rarga beraveramiz, ha? Mana 10 ta sutga ko'rarga beraveramiz ekan, hurmatli obunachilar. Nech pul deyapmiz pulini? Pulini nech pul deyapmiz? 40 million. Bozor necha pul berdi boy aka? 36 35 million. 36 35 million bozor savdo qilib turibdi. Mana 40 million bor chiqyapti ekan. Mana. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 90lik. 629 84 84 82. 84 82 ha. Boyga rahmat, bozoringiz bersin. Lekin gap yo'q lekin. Mana shu sigirimiz. 40 million kam. Bu nechinchi bolasi ekan bu? Ha? Birinchi bolasi. Bolasi? Machin. Birinchi bola bolasi. Birinchi bola yaltillab turibdi. Mana shu sigirni bolasi ekan. Nechta sutga xohlasa? Suti nechta ekan suti? 10 ta. Pulini necha pul deyapmiz buni? Qancha? 40 million. 40 million. Hurmatli obunachilar, 40 million. Bozor necha pul savdo berdi? 33 qilyapti. 33. 40 million kam bor, bozor 33 million savdo qilibdi. Gap yo'q. Mana. Ishqotga nima? Mayli, nomer qoldirishmadi. Mashalloh.